Assalomu alaykum. Bugun biz sizlarga har kungidan ham qiziqroq bo'lgan ma'lumotni taqdim etamiz. O'zingiz kuzatib boradigan va kundalik hayotingizda asosiy vaqtingizni sarflaydigan YouTube sayti haqida juda qiziq faktni sizga aytib o'tamiz. YouTube katta hajmdagi video to'plangan sayt. Bu saytga ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilar video fayllarini joylashlari mumkin. Istalgan foydalanuvchi esa bu videolarni ko'rishi mumkin. Demak, sayt haqidagi aqlga sig'mas faktlar bilan tanishing. YouTube domeni 2005 yil 14 fevralda ro'yxatdan o'tgan. Bu degani bayram qilish uchun yana bir sabab bor. Bu proyekt a'zolari Steven Chen, Chet Harley, Javed Karimlar hisoblanishadi. YouTube saytini yaratishdan oldin bu insonlar PayPal'da ish yuritishgan. Dastlab YouTube sayti video tanishuvni amalga oshirish uchun yaratilgan edi. Sevishganlar real vaqtda bir-birlarini ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishar edi. Keyinchalik bu sayt video hosting bo'ldi. Ro'yxatdan o'tgan YouTube foydalanuvchilarining 70% AQSh fuqarolaridir. 50% foydalanuvchilarining yoshi 20 yoshdan kichik. Bunisiga nima deysiz? Diqqat bilan e'tibor beramiz. YouTube'ga joylashtirilgan videolarning barchasini ko'rish uchun 1000 yildan ko'p vaqt kerak bo'lar ekan. Saytning musiqa kategoriyasi eng taniqli kategoriya hisoblanadi. Barcha videolarning 20% shu kategoriyaga tegishli ekan. Amerikaliklar saytga eng ko'p video fayllarini joylashtiradiganlar ekan. Ulardan so'ng Buyuk Britaniya joy olgan. Eng ko'p videolarni tomosha qiladigan davlat ham AQSh. Ikkinchi o'rinda Yaponiya davlati. YouTube'ga dastlabki videoni sayt yaratuvchilaridan biri Javed Karim kiritgan. Video "Men hayvonot bog'idaman" deb nomlangan edi. Bu video 18 sekundlik ekan. Bir kunda 2 milliarddan ko'p insonlar bu saytda video tomosha qilishar ekan. Google kompaniyasi YouTube'ni 2006 yilda sotib olgan. Sayt narxi 1.165 milliard dollarni tashkil qilgan. 2010 yil noyabr statistikasini oladigan bo'lsak, 1 minutda YouTube'ga 35 soatlik video joylashtirilar ekan. Bir kunda esa bu ko'rsatkich 50400 soatni tashkil qilar ekan. YouTube'da bu videoni fayl o'chirilgan degan xabar o'chiqsa, video fizik jihatdan o'chmagan bo'lar ekan. Bu videoni maxsus dasturlar orqali ko'rish mumkin bo'lar ekan. Har yili 1-aprel hazil kuniga sayt biror qiziq ishlarni amalga oshiradi. Misol uchun 2009 yilda saytdagi barcha videolar teskari ko'rsatiladigan qilib qo'yilgan. 2010 yilda esa videolar o'rnini matnlar egallagan edi. Xo'sh, bu yil nima bo'lar ekan? Agar bu saytni biror kinokompaniya deb olsak, bu kinokompaniya haftasiga 60 ming kino chiqara olar ekan. Sayt to'liq Python dasturlash tilida yozilgan. 14 noyabr 2007 yilda saytning rus tilidagi versiyasi ishga tushdi. Bu versiyaga dastlabki joylashtirilgan video fayl Pyotr Nalichning gitar nomli klipidir. Sayt foydalanuvchilari IPEG, IV formatidagi video fayllar joylashtirishlari mumkin. Sayt esa bu videolarni flash videoga o'zgartirib beradi. Multidoster Media nomli YouTube foydalanuvchisi 2011 yil 14 dekabrda eng uzun video saytga joylagan. Birozdan so'ng uning videosi o'chirilgan. 2008 yil Pokiston, 2009 yil Xitoy davlatlari bu saytni o'z fuqarolari uchun bloklab qo'yishgan. Hozirgi kunda sayt 30 ga yaqin tillarga tarjima qilingan. Universal Tub and Roll From Equipment nomli firmaning sayti youtube.com edi va bu saytni ham YouTube sayti kabi o'qilar edi. Shu sababli firma YouTube'ni sudga beradi, lekin bundan naf chiqmaydi. Keyinchalik firma sayti youtubeonline.com ga o'zgartirildi. Sizlarga bergan ma'lumotlarimiz yoqdi deb o'ylaymiz. Hali bu hammasi emas. Bizni kuzatishda davom eting va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.